Hurmat uchun o'ynamagan Cristiano, ko'plab yulduzlaring sindi lekin sinmadi Ronaldo. Balki sen Messiga muxlisdan olmaysan, boshqasini uni qirol deya atab oldin to'pini sanarsan. Ammo qilgan harakating ketadi bil besamar. Ronaldo bo'lmaganda yulduz bo'larmish Benzema. G'iybatin qilib charchashmadi Portugal o'g'lonini, Messiga fanat deyishar Ronaldoning o'g'lini. Har daqiqa har soniyada to'xtamadi, yugurishdan kibrga bo'lmadi do'st. Nochorlarga berdi yordam, Ronaldoni yomon deding kulganing rost ustidan. Unda nega yaxshiliklarini chiqardingiz?